Assalomu alaykum, akalar, ukalar, do'stlar. Hamma sog'liqmi, oilalar tinchmi? Musofirda yurgan aka ukalar, parvoz aka ukalar, hamma sog'liqmi, oilalar tinchmi, bardam baquvvatmisiz? Aka ukalar, bugun Qurbon hayiti. Qurbon hayiti bilan hammangizni muborakbod qilaman. Umringiz uzoq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Har xil balo battarlardan, urushlardan, suv balosidan, o't balosidan, tuhmat balosidan, bo'xton balosidan hammamizni asrasin, aka ukalar. Sog'lik salomatlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Endi bugun kasallik bo'yicha chiqmadim. Hozir shu bizada O'lyobod edi, O'lyobuva dedi. O'lyobuvaga borib kelib, Qur'on tilovatlarimizni qilib keldim. Hali parrandaga qarashga ham vaqtim bo'lmadi. Endi xudo xohlasa, hozir judayam erta ketganman, kun chiqmasdan hozir keldim. Xudo xohlasa, endi qaraymiz. Aka ukalar, shu masalan Telegram guruh orqali bo'ladimi, boshqa nimada savol berganda ozgina e'tiborli bo'lamiz. Masalan, telefon qo'ng'iroqlar bo'ladi. Farhod aka, shunday shunday bo'lib turibdi deydi-da. Bo'pti deymanda, shu dorilarni aytaman. Dorilarni aytgandan keyin shuni deydi, nimadan tashlab berolmaysizmi? Сообщение qilib deydi-da. Endi har bir odamga сообщение yozib nima qiyin-da, aka ukalar, bir-birimizni to'g'ri tushunamiz. Bir 200 dan oshib ketdi kuniga telefon qo'ng'iroqlar. 200 dan oshiq odamga man SMS yozib o'tirsam, bu umuman успеть qilib bo'lmaydi, aka ukalar. Bir-birimizni to'g'ri tushunishimiz kerak-da. Masalan, qo'ng'iroq qildingizmi? Qo'ng'iroq qilganda qo'lingizga, agar esingizda turmaydigan bo'lsa, ruchka oling, qog'oz oling, keyin qo'ng'iroq qiling. Сразу yozib oling. Hammasi чётко bo'ladi. Endi bitta odam masalan 10 martagacha telefon qiladi-da. Masalan, qarangda, telefon qiladi, men dorilarni aytaman, boringki yozib oladi. Yozib olgandan keyin ko'chaga chiqib botirman man, veterinariyaga botirman. Shu veterinariyaga borgandan keyin ham bir qo'ng'iroq qilib yuboraman. Farhod aka, iltimos, shu nima qilib yordam berib yuboring. Yana borib turib, veterinariyaga borib ham shu har xil video nima qilib, bir odamni o'zi 10 ta 15 ta qo'ng'iroq qilib yuboradi-da, bir odamni o'zi kuniga. Mana shuni oldim, mana shu dori bo'ladimi? Shuning uchun yozib oling, конкретно yozib oling, borib oling, hammasi чётко bo'ladi. Yana bitta narsa, shu Telegramda masalan, aka ukalarimiz savol beradi, savol berganda shunday rasmini qo'yib qo'yadi yoki videoga olsa ham, masalan, shunday parrandani ko'rsatib, parrandam mana shunaqa bo'lib turibdi, kunishib turibdi. Boshqa ma'lumot yo'q. Masalan, parrandachilikda bir kasallikni aniqlash uchun, masalan, axlatini rangi, bu parrandani yeb turgan ozuqalari, turadigan yeri, qanday yerda turibdi, bu sanitariya ahvoliga javob beradimi, turadigan yerda gaz bormi? Xullasda shularni qarab bir tashxis qo'yasiz. Uni bitta shunday turishida, masalan, hamma kasallikda parranda chug'ib turadi masalan. 100% kasalliklarda chug'ib turadi. Bu chug'ib turibdi degani bilan bu tashxis qo'yib bo'lmaydi, aka ukalar. To'g'ri tushunishimiz kerak bir-birimizni. Bu masalan, siz oddiy больница ga borsangiz, hozir doktorlar, masalan, 8 yil, 9 yil shu o'qigan oliy ma'lumotli doktorlar shunday sizni turishingizga qarab sizni kasalligingizni aniqlab bilmaydi. Professor bo'lsa ham. Sizni rentgen qiladi, axlatingizdan analiz oladi. Hamma yog'ingizni tekshirib, keyin kasalligingizni aytadi. Aka ukalar, bu parrandachilikda qiyin, shu belgilari, axlatini rangi, ko'pincha shu axlatini rangiga qarab aniqlash mumkin-da kasallikni. Shu savol berganda axlatlarni rangi, berib turgan ozuqalaringiz nimaga? Sababi siz mumkin. Noto'g'ri oziqlantirib turgansiz. Bu kasallik shundan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Shuning uchun berib turgan oziqalaringiz, turadigan yerlari, xullas qanchalik ko'p ma'lumot bersangiz, bu kasallikni aniqlashga yordam beradi. Endi ko'pincha men o'zim, masalan, bitta savol bo'lsa, shu savolga javob berish uchun qayta o'zim so'rab olaman-da, masalan. Masalan, savol beradi, keyin men yana yozaman, masalanda bitta odamga javob berish uchun axlatini rangini ayting, keyin uni ayting, buni ayting, keyin so'rab olib, hamma narsa ma'lumotlarni olib, keyin dorisini javobi aytiladi-da. Masalan, men har bitta odamga shuni so'rab olib, nima qilib o'tirishga nima yo'q-da. Siz hamma bittada shu ma'lumotlarni bersangiz, men aytib qo'yaveraman. Bu yerda, masalan, Telegram guruhda ham shunday. Masalan, biladigan odam, masalan, shu belgilarga nimaga qarab savollarga javob beraveradi. Aka ukalar, sog' salomat bo'lasizlar. Yanagi videolarda diydor qadar uchrashguncha Allohga omonatsizlar. Ha, uzr. Telegram guruhimiz bor. Telegram guruhimizga o'ting, bu siz uchun foydali. Kasalliklar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Parrandangizni bepul reklama qilib, reklama bepul reklama qilib sotishingiz mumkin. Xo'roz janglarini tomosha qilishingiz mumkin. Xullas kalom, bu siz uchun juda ham foydali. Telegramni ссылка sini kommentariyada qo'yaman. Aka ukalar, sog' salomat bo'lamiz. Yanagi videolarda diydor qadar uchrashguncha Allohga omonatsizlar.